Bo'pti, ona, ketdim men. Ha, ketdingmi? Yo'llashamiz. Allohga omonatsan, Alloh o'zi panohini saqlasin. Kunduz kun bola, kechasi tun bola, bolasi bola belar, o'limlardan, tuhmatlardan Alloh o'zi panohini saqlab, benamozlarga muhtoj qilmasdan sog' salomat yursin. Allohu akbar. Bo'pti, ona. Bo'pti, uydan havrab turinglar uydan. Bo'pti, bolalardan havrab turinglar. Bo'pti. Choy cho'g'liysan. Allohga omonat. Yo'q. Bo'pti bu. Allohga omonat. Hop, hop, xayr, chiroyli o'tdi. Hop. Mana shu bizni mahalla. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Andijondan Qirg'izistonning Issiq ko'liga piyoda safar qilishga start berdik. Biz va nihoyat aytildi. Inshaalloh, albatta bajaramiz degan umiddaman. Bizni Xudo xohlasa qo'ldan kelgancha video kontentlar olib, foydali narsalar olishga harakat qilaman. Bitta like bosib, obuna bo'lishni esdan chiqarmanglar.